Davom etamiz. Andijon shahrida ham boshqa viloyatlar markazlaridagi singari yo'llarda piyodalar oqimi yuqori. Haydovchilar chorrahalarda uzoq vaqt tirbandliklarga duch kelishadi. Turli yo'l transport hodisalari ham tez-tez uchrab turadi. Bunga avtomashinalar yo'llarning belgilanmagan joyiga qo'yib ketilishi ham sabab bo'lmoqda. Bu kabi muammolarni uzoq sanashimiz mumkin. Endilikda avtomashinalar tirbandligi va shunga o'xshash muammolarga chek qo'yiladigan bo'ldi. Mavzuni Gulzira Rustamova davom ettiradi. Andijon shahar Amir Temur yo'l kesishmasi oldidagi piyodalar o'tish joyi ham shunday hududlardan biri. Bu yerda ham o'tgan yili 15 ta yo'l transport hodisasi kuzatilgan. Hududga 4 milliard 950 million so'm loyiha qiymatiga ega, uzunligi 30 metr, ya'ni 4 metr piyodalar yer usti yo'lagini qurish rejalashtirilmoqda. Yo'lovchilarga nisbatan ham albatta ma'muriy tartibda chora ko'rilyapti. Doimiy ravishda shu ushbu ko'chaga 5 ta, 6 tadan inspektor qo'yamiz, ya'ni u chorrahamizga hamda bu O'zbekiston bilan Cho'lpon shoh ko'chalari kesgan chorrahalarga doimiy ravishda noto'g'ri kesib o'tayotgan piyodalarga bitta bu joyda emas viloyatimiz bo'ylab chora ko'rilyapti. Fuqaro qo'rqmayapti bu ma'muriy jarimadan. Ya'ni misol uchun O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 4-qismiga asosan yo'l patrul inspektori belgilanmagan joydan o'tayotgan fuqaroga ma'muriy chora ko'ryapti. Bu hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdorini 3/1 qismi 340 ming so'mda, ya'ni 112.113 ming so'm jarimada. Jarimadan hech kim qo'rqmayapti, lekin bu jarima ikkinchi masala. Birinchi masala bu yerda insonning sog'lig'i, hayoti. 180 ming nafar fuqaro, 58 mingdan ortiq transport harakatlanadigan Jahon universal bozori atrofida bir talay muammolar yuzaga keladi. Bozor kunlari avtomashinalar uchun avtoturargoh yetishmaydi. Oqibatda 1500 dan ortiq avtomobillar qatnov qismini chetiga qo'yishi tirbandliklarni yuzaga keltirmoqda. 5 qavatlik avtoturargoh qurilishi muammolarga yechim deb qaralmoqda. 27 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan hudud ham mutasaddilarning asosiy muammosi edi. O'zbekiston va Bobirshoh ko'chalari kesishmasi oldida piyodalar yer osti yo'li taklifiy loyihasi yana bir tirbandliklar va yo'l transport hodisalarini oldini olishi ko'zda tutilmoqda. Gulzira Rustamova, Nasibulla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.